Siz bilasizlarmi, birodarlar, vaqtimizda baraka yo'q. Hech narsaga ulgurmayapmiz. Hunarimizga ham ulgurmayapmiz, bozorimizga ham ulgurmayapmiz, ilm o'qigani ham ulgurmayapmiz, sog'ligimizga diqqat qilgani ham ulgurmayapmiz, bola chaqa bilan o'tirib, bola chaqaga tarbiya bergani ham oilaga ulgurmayapmiz. Akalar, o'sha 24 soat, o'sha 24 soat. Imom Tabariy davridagi 24 soat hozir ham o'sha. Faqat bizda tartib yo'q. Tartibimiz yo'q. Albatta, vaqtini tartiblay bilishlik tolibi ilmga ham muhim narsa, olimga ham. Bu kishi o'zini kunini chiroyli suratda tartibga keltirib bo'lib qo'ygan edi. Dars beradigan vaqti, bomdoddan keyin, yozadigan vaqti, peshindan avvalgi qaylula vaqti, peshinni o'qigandan keyin asrgacha darsi vaqti, asrni o'qiganidan keyin shomgacha tolib ilmlarga Qur'ondan ilm beradi. Shomdan keyin xuftongacha masjidda fiqhdan dars beradi, fuqaholar bilan suhbatlashadi, xuftondan keyin uyga ketadi, hech kimni qabul qilmaydi. Nima uchun? Bezovta qilishmasligi uchun. Nimadan? Yana kitob yozishdan. Haqiqatan bu odamlarga Alloh taolo bir barakat ham bergan ekan, sabr toqat ham bergan ekan, birodarlar. Yana shularga qo'shimcha har kuni qiladigan zikri duolari bor, ma'lum wird nimalari bor, Qur'onlari bor. Ibn Kamil aytadi, o'zi uchun, dini uchun va haloyiqning foydasi uchun o'zining kunini chiroyli taqsim qilgan edi.